بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله عز وجل قرآن كريم ما شاء الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ey Muhammed Aleyhisselam, biz sizni bütün olamlarga özümüzni rahmatimiz qilib yubordik. Boshqa oyatda va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Alloh taoloni bergan ne'matlardan sarasizlar nihoyat yetkaza olmaysizlar. Alloh azza va jalla Muhammad sallallohu alayhi vasallamni payg'ambar qilib insoniyatga yuborishligi bu insoniyatga Alloh taolo bergan eng katta marhamati, rahmati hisoblanadi. Bugungi suhbatimizning mavzusi Alloh taoloning rahmatidan umid qilmadigan narsa. Allohning rahmatidan nimani umid qilamiz? Rahmat degan so'zning o'z ma'nosi ham. Rahmat degani bu siz bilan bizning tushunchamizda bu mehribonlik. Rahmat nima? Rahmat bu siz bilan bizni boshimizdan oyog'imizgacha 24 soat umr davomida tug'ilib o'lgunimizga qadar siz bilan bizni o'rab turgan narsa rahmat bo'ladi. Yerni o'zini o'qidan chiqib ketmasligi Alloh taoloning rahmati. Fasllarni almashtirishligi Alloh taoloning rahmati. Kun bilan tunni almashtirishligi Alloh taoloning rahmati. Mana shu rahmatlardan bittasini mulohaza qilaylik. Kun bilan tun almashmay qo'ysin. Yer aylanmay qo'ydi-da, faqat kun bo'ladi. Kun tushmay ketaman, faqat tun bo'ladi. Yer aylanmay turadigan bo'lsa, yerda ikkala tomoni, quyosh tushayotgan tomoni ham, tushmayotgan tomoni ham hayot tugaydi. Shuning uchun Alloh taolo aytayapti, "Meni sizlarga bergan rahmatimni, meni sizlarga bergan ne'matlarimni eslab sanasanglar, qanoat yeta olmaysizlar." Rahmat nima? Osmondan suv yog'ishiga rahmat. Mana birodalar, yomg'ir so'rab kecha bomdodda tug'ib duo qildik. Eshindan keyin yog'di. Alloh taolo rahmat emasmi? Dehqonlar yaxshi biladi bu narsani. Ekin tikinda ekib qo'ysangiz, qalqacha taydan suv qo'ying, lekin osmondan Alloh taoloning rahmati bo'lgan yomg'ir yog'masa, bu har qancha taydan suv qo'ying, asqatmaydi. Yer yuzini osuda beshidek tekib turishligi, tiramasdan turishligi Alloh taoloning rahmati emasmi? Mana qo'shni mamlakat Xitoyda ko'rdik, qancha yer qimirlar va qancha 100 minglagan odamlar talofat chekdi, qancha bir millionlagan, milliardlagan pullar sarflanishiga to'g'ri keldi. Alloh taoloning rahmatini sanasak tugata olmaymiz. Lekin odatda inson bolasi Alloh taolo unga bergan ne'matlarni eslashidan ko'ra undagi bo'lgan nuqson kamchiliklarga ko'proq e'tiborni qaratadi. Vaholanki inson kambag'al bo'lsa ko'zi sog' turibdi. Insonni bel og'rayotgan bo'lsa aqli joyida turibdi. Agar sanaydigan bo'lsak ne'matlar ko'p. Sog'lik ne'mati, tinchlik ne'mati. Mana ba'zi mamlakatlarda urush bo'lyapti, ba'zi mamlakatlarda yer qimirlayapti. Bu ne'matlarga sanasak oxiriga yetkaza olmaymiz. Endi bu ne'matlarni mana hozir siz bilan biz koinotda Alloh taolo siz bilan bizga kundalik maishatimiz uchun bergan ne'matlarni tarqatishlikda, taqsim qilishlikda kofirlarga ham, mo'minlarga ham Alloh taolo bir xil bergan. Tinchlik kofirda ham bor, mo'minda ham bor. Sog'lik kofirda ham, mo'minda ham bor. Yer kofir uchun ham bir xil, mo'min uchun ham bir xil. Bular hammasi Alloh taolo teng tarqatib qo'ygan. Lekin bitta ne'mat borki Alloh taolo faqat yaxshi ko'rgan bandalarga bergan. Bu iymon degan ne'mat. Islom degan rahmati. Chunki Alloh taolo oyatda aytayaptiki, "Ey Muhammad alayhissalom, biz sizni butun olamlarga rahmat qilib yubordik." Alloh azza va jalla payg'ambarimiz yuborishligi nafaqat insonlarga, balki jinlar toifasiga ham payg'ambar qilib yubordi. Alloh taoloning rahmati. Eng katta rahmat bu dunyodagi rahmat. Alloh azza va jallani tanishdik. Mana dunyoda ne'matlarni olishda mo'min ham kofir ham teng dedik. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Rahman degan Alloh taoloning ismiga qarz berib ulamolar shunga aytadiki, Rahman shuni bir Alloh taolam mehribonki, dunyoda mo'minga ham kofirga ham bir xil ne'matini nima qiladi? Toshib qo'yar. Yomg'ir bir xil yog'oradi, pulni bir xil topaveradi, bir xil yashaveradi. Endi Rohim degan sifatga kelsak, Rohim degan sifati qiyomatda Alloh azza va jalla rahmatini, mehribonligini faqat mo'minlarga berilishligi ishora deb aytishadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan Imom Buxoriy va Imom Muslim keltirgan hadis muttafaqun alayhi bo'lgan hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ja'alallohu rahmata 100 juz, fa amsaka 'indahu 99 juz'an, fa anzala ilal ardi juz'an wahida." Alloh azza va jalla mana mehribonligini yerga to'kib qo'yganligini ko'ryapti. Mo'minga ham kofir teng ekanligini ko'ryapsiz bu ne'matlarni.
Endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadiki, Alloh o'zini rahmatini 100 ga bo'ldi. Bir qismini dunyoga tushirdi. Bu 100 dan bir rahmati tushganda shuncha yer shirin, havo toza, farzand degan ne'mati insonga qalbiga nihoyatda yaqin, 100 dan birini hisobsiz bandalarga tarqatgan paytda shunday bir rohatli hayot, farog'atli bir maisha paydo bo'ladi. Endi qiyomat kuni qoyil bo'lganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shu bir dona bo'lgan rahmatini dunyodan oladi, 99-tasiga qo'shib 100ta qilib qo'yadi. Shunda ina insonlar bir biriga yaxshi shafqat qilmaydi. Modomiki mana shu 100 ta rahmatdan bittasi yer yuzida turar ekan, hayvon ot o'zini toychog'ini ustiga qadamini uzatadi-yu, lekin bosmasdan o'tib ketadi. Alloh bergan rahim shafqat chiqib beradi. Mo'min kishi Alloh taolaning rahmatidan umid qilishligi, dunyodagi rahmat shu ekan. Uning azobidan qo'rqishligi, iymon degan ne'mat bilan mukarram qilganiga haqiqat fikr qilib shukr qilishligi kerak bo'ladi. Chunki Alloh taolo Qur'on Karimda marhamat qiladi, inna rahmatallohi qaribun minal muhsinin. Dunyoda Allohning ne'matiga, Alloh taolaning rahmatiga erishganimizdek, oxiratda ana shu rahmat 100% bo'lgan paytda shundan bir ulush olishimiz uchun biz muhsin bo'lishimiz kerak. Hamma umid qiladi. Hamma umid qiladi. Hattoki mana rahmatni yosiyat kullashay degan oyat nozil bo'lganda, meni rahmatim dedi. Yaratgan mahluqotlarimni hammasidan ko'ra keng, hammasini o'rab olgan deydi. Shunda hatto shayton Allohning rahmatidan umidvor bo'lgan ekan. Allohning rahmati hamma narsani o'rab oldimi? Demak, Alloh taolaga yaratgan hamma mahluqotlarga, bandalarga rahm qiladimi? Men ham shu bandaman. Men ham Alloh yaratgan narsaman. Alloh meni ham o'zining rahmatiga oladi deb qildi. Yahudiylar bilan nasroniylar ham umid qildi. Biz ham Allohni yaratgan mahluqimiz, narsamiz bizdan. Bizga ham Alloh taolaning rahmati bo'ladi dedi. Shunda Alloh taolo oyati davomini tushirdi. Asaktubuha lillazina yattaquna va yu'tuna zakat. Men mana shu rahmatimni taqvo qilgan va zakot bergan bandalarimga yozib qo'yaman. Ya'ni rahmat taqvo qilgan, zakot berganlarga deydi. Davom etdi. Ta'ajalu فَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ الَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ Alloh taolodan oyatlarga iymon keltiradigan, taqvo qiladigan bandalarga yozib qo'yaman deganda yahudiylar, nasroniylar yana umid qilishdi. Shayton noumid bo'ldi. Chunki shayton taqvo qilmadi. Chiqdi u rahmatdan. Shuning uchun noumid shayton deyiladi. Allohning rahmatidan faqat shayton noumid bo'ladi. Yahudiylar bilan nasroniylar biz ham zakot beramiz, biz ham Allohning oyatlariga iymon keltiramiz, biz ham Allohdan qo'rqamiz dedi. Shunda Alloh taolo bu oyatni davomida aytdi: "Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiy." Bu rahmatimni kimga yozaman? Mana shu savodsiz bo'lgan, ummiy bo'lgan Muhammad alayhisolamga iymon keltirganlarga yana men rahmatim deganda yahudiylar bilan nasronilar ham chiqib qoldi. Demak, Alloh azza va jalla rahmatiga faqat ummatu Muhammadgina sazovor bo'ladi. Mana shu narsa uchun Alloh taolaga hamd sanatishimiz kerak. Bu yerda o'tirganlardan hech qaysi bu dunyoga kelishligida ixtiyor yo'q. Erkak, ayol, musulmon, kofir yoki falonchini oilasida dunyoga kelishida ixtiyor yo'q. Alloh taolo sizlarni bizni tanlab oldida la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deydigan oilada dunyoga keltirdi. Kimimiz zayafga bilan keldik dunyoga? Aytinglarchi, men falonchini oilasida tug'ilay, falonchi millatda bo'lay, falonchi ko'chada bo'lay. Alloh taolo bizlarga bergan mehribonligi bo'ldi. Buni shukrni ado qilishlik kerak. Har birta mo'min kishi Alloh taolaga hamd aytishlik kerak iymon degan ne'mat uchun. Yahyo ibn Ma'oz rozi aytadi, Parvardigoro, sen yer yuziga bir dona rahmatingni tushirsan. O'sha rahmatingning ati islom ekan. Bir dona rahmat tushirgan u ham bo'lsa islom. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Olamlarga meni rahmatim bo'lib tushdi islom deydi. Alloh taolaning rahmati bo'lib keldi dedi. Muhammad Mustafa sollallohu alayhi vasallam kelishligi. Agar bir dona rahmatingni tushirganingda, shu bir dona rahmatingdan bizga ulush berirsan, endi 100 ta bo'lgan kunda nimaga umid qilmaylik? 100 ta rahmatni bittasini tushirganda menga tegibdi. Endi bittaligi deb tekkan bo'lsa, 100 ta qilib qo'yadigan kuningda qanday olmay? Umid qilaman Parvardigor deydi. Noimi shayton. Yana davom etkizadi. Parvardigor agar seni beradigan mukofoting itoatkor bandalaringga bo'lsa, rahmating gunohkor bandalaringga bo'lsa,
savob qilayotgan bo'lsak qanday bo'ladiki, gunoh qilayotgan bo'lsak qanday bo'ladi? Shafoati ahli kabair min ummati deydi. Meni shafoatim deydi Rasululloh. Meni ummatimdan gunoh kabira qilganlarga deydi. Ya'ni gunoh kabiradan o'zini ehtiyot qilganlarga shafoatga ehtiyoj bo'lmas ekan. Alloh taolo jannatga shunday kirgizar ekan rahmat. Parvardigoro deydi. Yahyo ibn Ma'zur roziy jannatni o'zingni do'stlaringga bir ziyofatxona, mehmonxona qilib yaratding. Kofirlarni nomit qilding. Farishtalarni erkinlik, ayollik, yeyishlik, ichishlik sotib bo'lmagandan keyin farishtalarga jannat kerak emas. Qarang, taqvodor bandalaringga jannat, mehmonxona. Osiylar, gunohkorlar bundan nomit kirmaydi. Farishtalarga keragi yo'q. Endi bizga bermasang jannatingni kimga berasan? Umid qilaman deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana Imom Buxoriy va Muslim keltirgan sahih hadislarda marhamat qiladiki, jannatga bir kishi kirdi. Jannatga bir kishi kirdi-da, birorta savob amal qilmagan edi. Birorta savob amal qilmagan ham jannatga kirdi. Nima bilan? Mana aytamiz, hech kimi qilgan amali jannatga kirib ketishlikka kifoya qilmaydi. Hech kimi. Sizki yo Rasululloh dedi, meni amalim ham jannatga kirishlikka kifoya qilmaydi. Faqat Alloh o'zining rahmati bilan meni o'rab olgandan keyingina kiraman dedi. Kitoblarda keladi. Davud alayhissalom yo'lda aytar ekan, gunohkorlarni xursand qilgan. Itoatkorlarni qo'rqitgan. Deganda Davud alayhissalom Parvardigor qana qilib? Bu teskarisi bo'lyapti. Itoatkorni xursand qilib, gunohkorni qo'rqitishim kerak yo'q. Qana qilib itoatkorni qo'rqitib, gunohkorni xursand qilaman? Gunohkorlarni xursand qilgan nima bilan? Meni oldimda kechirishlikka hech qaysi gunoh kattalik qilmaydi. Shirkdan boshqasi. Va itoatkorlarni qo'rqitganki amalilarni ishonib g'ururlanib ketmanglar. Chunki hech qaysilari amalilar jannatga kirishiga kifoya qilmaydi. Gunohkorlarni xursand qilgan, umidvor qilgan, itoatkorlarni qo'rqitgan, o'zlaridan nima qolmasin, ketib qolishmasin. Jannatga dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Birorta savob ish qilmagan odam kirdi. Birodani savob qilmagan. Qanday qilib? Mana Buxoriy va Muslim keltirgan hadis dedik. Farzandlarini vafot qilishi arafasida yig'ib turib hali kishi aytdi. Men qanaqa ota edim? Asl nomimni yo'q edi. Endi sizlarga oxirgi vasiyat. Agar men o'lsam, kudiringlar. Kudirib, kulini ikkiga bo'linglar. Yarmini dengizga, yarmini quruqlikka sochib tashlanglar. Bu kishi vafot etdi, hadisda kelyapti. Yarmini dengizga, aytganidek yarmini tuproqqa qo'ydi, sochib tashlashdi. Alloh azza va jalla buyurdi, dengizga ham, yerga ham yig'ishdi. Tiriltirdi. Banda bu ishni nima sababdan qildi? Parvardigoro sendan qo'rqqanligimdan qildim. Alloh taolodan qo'rqyapti. Alloh taolodan umidi bor bitta savob qilmagan bo'lsa ham. Qo'rqqanligidan qildi. Allohning rahmatidan umidvor edi. Parvardigor kirib jannatga rahmat qilgan. Birorta amal qilmadi, lekin Alloh azza va jallaning rahmatidan umidvor bo'ldi. Birorta savob qilmagan odam jannatga Allohning rahmati bilan kirgan bo'lsa, siz bilan biz 10 marta haqdormiz umidvor bo'lishlik. Lekin biz qo'rqib umidvor bo'lishimiz kerakki, qilgan amallarimizni Alloh taolo qabul qilib qo'yishlik tavfiq beradi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam rahmat qiladi. Alloh azza va jalla uchun hech qaysi bandani gunohi kattalik qilmaydi kechirib olishlik. Shirkdan boshqasi. Zero sizlardan burunga o'tgan qavmlardan bir kishi bor edi. 98 ta odam o'ldirgan edi. Bu mashhur hadis. Lekin uni kelganda zikr qilamiz. 98 ta odam o'ldirgan edi. Ya'ni hunari shunaqa edi, odam o'ldiradi. Bir odamni oldiga keldida, men uchun tavba eshigi bormi dedi. Yo'q, senga tavba eshigi yo'q dedi. Shart olgan o'ldi. 99 ta bo'ldi. Ikkinchi odamga bordi. Hadisda kelyapti. Men 99 ta odam o'ldirganman. Menga tavba eshigi bormi dedi. Yo'q dedi. Uni ham o'ldirdi. Uchinchi kishini oldiga bordi. Olim deyiladi shu kishi. 100 ta odam o'ldirganman. Tavba eshigi bormi? Bor dedi. Alloh taoloning rahmat eshigi hech qachon yopilmaydi. Tavba eshigi ikkita o'rindagina yopilib turadi banda uchun. Bandani tavbasi qabul bo'lmaydigan holat ikkita holat. Bittasi g'arg'ara o'shmashaga kelib qo'ygan paytda. Jon chiqar paytda qilingan tavba qabul bo'lmaydi va kun mag'ribdan chiqib qolganda. Shunda ham ungacha har bitta odamdan umid qilinadi. Istig'for aytishligi har bitta odam umidvor bo'lishi kerak. Alloh taolo uni gunohini kechirishligidan. Lekin sen dedi haligi kishiga, sen yashayotgan qishloq yaxshi odamlar qishlog'i emas ekan. Sen falon qishloqqa bor, o'sha yerda solih odamlar bor, shular bilan birga bo'lsang, shoyat Alloh seni gunohini kechirsa. Chiqsa, ikkita qishloq o'rtasiga yetganda
o'lim soati yetib kelganida farishtalar talashib qoldi uni ruhini. Jannat farishtalari aytdi, buni jannatga olib ketamiz dedi. Do'zax farishtalari do'zaxga olib ketamiz dedi. Zero hali bu odam nima qilmaganida, bitta savol qilmaganida 100 ta odam bildirganida. Alloh azza va jalla huzuriga ko'tarildi farishtalar. Aytishdiki, Parvardigor muammo bo'ldi. Shu bo'lsalar, agar vafot etgan joyi yaxshi odamlarning qishlog'iga yaqin bo'lsa, jannatga. Agar chiqqan o'lgan joyi yomon odamlar qishlog'iga bo'lsa, do'zax. Hali chiqqancha chiqmagan edi. Bu yomon odamlarning qishlog'iga yaqin edi, lekin Alloh taolodan umid qilganligi uchun, Alloh taolaning rahmatidan noumid bo'lmaganligi uchun, yaxshilikka qarab birinchi qadam tashlagan uchun Alloh taolo farishtalar tushguncha yerda qabul qildi buni jasadini yaxshilab qishlog'iga qo'ydi, jannatga ketdi. Nima uchun? Umid qilganligi uchun. Meni gunohim Alloh kechirmaydi. Meni gunohim chatta degan odam xato qiladi. Shirk keltirmadimi? Alloh gunoh kechiradi. Lekin bu shirk degan balo katta kichik ko'rinishda juda ko'p bo'lib ketgan hayotimizda. Juda ko'p. Taqayilib qo'yish, ko'zmunchoq baylab qo'yish, ko'z tikan ilib qo'yish, hali qiqib qo'yishlik, savdo qilib pochim deymizmi? Mana shu ham shirkning kichkina ko'rinishlaridan bittasi. Mashinasi oldiga surib qo'yishlik, duo qilayotgan pichoqni olib qo'y, shubhagini oxlab o'tma. Sanasiya bir minta bo'lsa kerak vallohu alam. Bu nima uchun kelib chiqadi bu narsa, bilasizmi? Siz bilan biz dinimizdan bexabar bo'lib, ilmdan uzoq bo'lib ketganligimiz uchun chiqadi. O'shaqa bitta bir bid'atni, bitta shunaqa bir kichkina shirkni buro gapirganda ilmdan xavodor bo'lgan odam bo'lsa, bu bid'at, bu yo'q narsa desa shunda to'xtaydi. Ya'ni shunaqa deydigan odamlar, ilmdan xabar bo'lgan odamlar kam bo'lganligi uchun nima bo'lyapti bu narsa? Rivojlanib ketyapti. Oyog'ini yuvib kelindi, jomdagi suvni uyda to'tta burchagiga nima qilish kerak ekan? Chachib qo'yish kerak ekan. Shuni so'rayapti bitta. Ha, bu birinchi kundan erkak kishini uje egib qo'yapti ekanlar. Oyog'ini yuvishdan boshladi. Ilm o'qishlik kerak. Ilm o'qishlik kerak. Bu Imom Buxoriy muslim keltirgan hadisdagi so'zlaridan. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadi, to'rtta narsani haqligiga men qasam ichib guvohlik beraman. To'rtta narsa borki haq. Men qasam ichaman kerak bo'lsa. Birinchisi, la yataballallohu ahadan fid dunya va yuvalihi g'ayrohu yawmal qiyamah. Qaysi bir bandani Alloh dunyoda do'st qilgan bo'lsa, banda Allohga do'st bo'lishiga intilib, Alloh tomonga intilgan bo'lsa, qiyomat bo'lganda bu do'st bo'lgan bandasini boshqa birovga tashlab qo'ymaydi ishini. Alloh shaxsan o'z ishini tekizib beradi. Dunyoda kimni do'st tutyapsiz qaraylik. Kimlarga intilyapsiz, kimga o'xshash harakat qilyapsiz, kimga etagini ushlayapsiz, kimni orqasidan ketyapsiz. Kimni bergan o'lchov bilan yashayapsiz. O'sha xotinini yetalab, oq kiyintirib hammaga ko'z-ko'z qilib chiqishlikda g'arbga ergashayotgan bo'lsak, shular bilan birga bo'lamiz. Bu holanki musulmonlik da'vosida oldilarga qo'yilgan qadoqlarni olib, kelin-kuyovga baxt tilaylar. Bor gapni gapiraylik-da. Tilak nima? Tilak bu duo. Duo kimdan qilinadi, kimga qilinadi? Allohga qilinadi. Allohdan so'rayapti, nima qilib turib? Gunoh qilib turib so'rayapti. Endi uch oyda ajrashib ketsa bu kelin-kuyov xafa bo'lmaydi. Chunki qumda suyuq bo'lgan bino bo'ldi. Yoshlar orzu havas deydi, umringda bir marta bo'ladigan to'y deydi, bir marta limuzinga chiqmaysanmi deydi, doradi. O'sha chiqqanlarni boshidan shaxsiy hayot qaraylar, mana otalarimiz eshakaroyga ham chiqqan emas ba'zilari. Zo'r yashayapti. Chunki o'lchovni bizga boshqalar ko'rsatib qo'yapti. Biz o'lchovni islomdan o'rganishimiz kerak. Allohga aytganini qiling, payg'ambarlar tomonidan ko'rsatgan yo'lda yuring, ikki dunyoda aziz bo'lmasa, javob. Dunyoda Allohni do'st tutgan bandani qiyomatda Alloh boshqa bandaga tashlab qo'ymaydi. O'z ishini tekizlaydi. La yajurullohu la sahmi fil islam kama la sahmalahu. Dunyoda islomda ulushligi bo'lgan kishi, ibodatda, iymonda, taqvoda bo'lgan kishi qiyomatda islomsiz, iymonsiz bo'lgan odam bilan iymoni islomli bo'lgan odam barobar bo'ladi. Dunyoda ham. Dunyoda ham. Mana hayotingizda bir musibat sodir bo'ladigan bo'lsa, iymonda, islomda Robbisini tanigan odam zo'r qabul qiladi. Shoir aytibdi, agar seni deyapti, chayam chaqvasa, sen chayam chaqda shikoyat qilmada, ilonni zahariga antivaksinatsiya bo'lib qoldirib qo'yadi. Ya'ni chayam chaqsa ilon zahari o'tmasa ekan. Chayam chaqvasa, bu ilonni zaharini tasdiqlamasligi dori bo'lib qabul qilar ekan bu narsa. Endi Allohni tanimagan odam mana shu narsani musibat deb qabul qiladi. Boshiga yetgan bir qazmi, bir musibatmi, kasal yetadigan bo'lsa, mo'min odam gunohini kechirishligiga kafforat bo'ldi deydi. Yaxshilik bilan qabul qiladi. Nariy odam musibat deb qabul qiladi. Dunyoda o'z insonsiz bo'ladi, agar islomdan xabar bo'lsa. Uchinchidan,
La yuhibbu ahadun qawman illa kana ma'hum yawmal qiyama. İbn Mas'ud aytadı, kim bir qavmni yaxshi ko'rsa dunyoda, qiyomatda albatta ular bilan birga bo'ladi. Serialni qayta-qayta ko'ryapsiz. Yaxshi ko'rganingiz uchun ko'ryapsiz, esingizdan chiqmasin. Yaxshi ko'rganingiz uchun ko'ryapsiz. Va aksariyati bizning foydamizga emas, tarbiyamizni buzishiga sabab bo'lyapti. Bu televizorda biroq mutlaq harom, mutlaq halol deyishga haqqi yo'q. Harom joyi ham bor, halol joyi ham bor. Bu boltani singari narsa. Boltani yaxshilikka ham ishlatsa bo'ladi, yomonlikka ham ishlatsa bo'ladi, faqat ko'proq yaxshilikka ishlamayapti hozir. Chunki siz tarbiya bermayapsiz farzandlaringizga, tarbiyani o'sha tonlayapsiz. Yolg'on to'laytiyapsiz. To'rtinchidan Ibn Mas'ud aytadi, la yasturullohu ala abdin fi dunya illa satarallohu alayhi fil akhirah. Qaysi bir bandani Alloh dunyoda aybi nuqsonlarini yashirayotgan bo'lsa, demak qiyomatda ham yashiradi. Qiyomatda banda haqqo so'rablarcha mutafsirida bandasini o'rab qo'yib, kitobini qo'liga berib qo'yadi. O'qi. Gunohlarni ko'rib, tamom bo'ldim deb turganda Alloh taolo hammasini savobga aylantiradi, keyin pardani ko'tarib qo'yadi. Odamlarning nazarida birorta gunoh yo'q, birorta ayb yo'q bo'lib ko'rinadi. Dunyoda birodarlar, gunohlarimizni Alloh yashirib, ayblarimizni birovga bildirmayotgan bo'lsa, bu bizni esliligimizdan, biz shu gunohni zo'r tadbir bilan qilganligimiz uchun birov bilmayapti deyotgan bo'lsak, xomtama bo'lyapti. Alloh yashirayotganligi uchun birov bilmayapti. Demak, uyalaylik Alloh. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu aytadi, Qur'oni Karimdagi Niso surasida 4 oyat bor, dunyodagi jamiyki narsadan shu narsa afzal meni shunday. 4 oyat. Ta'ala billah inna Alloha la yaghfiru an yushraka bihi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha va man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. 1-chi oyat. Dunyodagi hamma narsada mana shu 4 oyat yaxshida bilaman deydi. Mazmuni Alloh taolo shirkdan boshqa hamma gunohini xohlagan bandasi uchun kechiradi. Endi kim Allohga shirk keltirgan bo'lsa, ochiq, aniq zalolatga botdi. Bu birinchisi. Ikkinchisi, "Walau annahum izzalama anfusahum ja'uka fastaghfirulloha waghfara lahum ar-rasul la wajadulloha tawwabar rahima." Agar ular deydi Alloh taolo, o'zlariga zulm qilib, gunoh ko'p qilib, Muhammad alayhisalom sizning oldingizga kelishganida Allohdan kechirim so'raganida va siz ham ularga istig'for etganingizda Alloh taoloning kechiruvchi ekanligini topishgan bo'lar edi. Ya'ni bizga aytilmayaptiki, agar sizlar gunoh qilsalar, o'zlariga zulm qilsalar, Allohga qaytinglar, kechirim so'ralar, istig'for etinglar, Alloh taolo nima qiladi? Kechiradi. Keyingi oyat. In tajtani bu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Agar biz sizlarni qaytargan katta gunohlardan tiysanglar, tiyilsanglar deydi. Gunoh kabiralarni qilmasanglar nukaffir ankum sayyi'atikum. Boshqa katta bo'lmagan gunohlarni, sayyi'otlaringizni kafforat qilamiz. Yanuzukhilukum mudkhalan karima. Jannatga kirgizamiz. Hammada ayb bor, esingizdan chiqmasin. Hammada ayb bor. Modomiki gunoh kabira qilmabdimi, mayda gunohlarni Alloh kechirishni va'dasini qilyapti. Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Kim yomon amal qilsa yoki o'ziga zulm qilsa so'ngra Allohga istig'for etsa, Alloh albatta kechiradi. Birodarlar, kechiraman, kechiraman, kechiraman deyapti. Sen faqat tavba qil. Istig'for et, kechiraman deyapti Alloh taolo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda marhamat qildi. 500 yil bir kishi ibodat qildi tog' ustida. To'rtta tomoni dengiz bilan o'ralgan, nihoyatda bir baland tog' ustida bir rohib 500 yil ibodat qildi. 500 yil. Qarang, gunoh qilishlikka hech qanaqa imkon yo'q. G'ibat qilgan odam yo'q. Birovni avlatiga qaragan hech kim yo'q. Hech kim yo'q, faqat o'zi. 500 yil ibodat qildi. Suvni chiqarib berdi, buloq qilib, onorni Alloh taolo o'stirib qo'ydi. Kunda bitta onor pishdi, bitta onor yedi, suvda tahorat qildi, ichdi, ibodat qildi. Boshqa ishi yo'q. Tirichiligi, bola chaqasi yo'q. Allohning zikridan boshqa narsadan ovora bo'lmagan tekiz odam. Alloh taolo qiyomat bo'lganda bandani jannatga rahmatim bilan kirgizinglar deganda haligi banda qilgan 500 yillik ibodatiga suyanib qo'yib, ya Parvardigor, meni amalim bilan kirgizdi. Alloh azza va jalla farishtalarga buyurdi, o'lchilar amalim dedi. 500 yil tinimsiz gunoh qilmasdan qilingan ibodatini o'lchaganda bitta ko'zini qorachig'ini shukrini adosiga yetmadi. Umid qilamiz-da, bugungi suhbatimizning mavzusi Allohning rahmatidan umid degan mavzu. Shunda doktor turib oldi, Parvardigor, rahmating bilan kirgiz, rahmating bilan kirgiz. Alloh taolo rahmati bilan kirgiz. Hech kim jannatga kirishlikka amali kifoya qilmaydi. Shuning uchun bir odam
bir odam namozdan, ibodatdan, bir islomdan uzoq yurgan bo'lsa, haligi odamda bir qo'rqitishlik bilan, qo'pasa qilishlik bilan, sen do'zaxga tushasan, sen Alloh hidoyatini, bunaqa gapni gapirib bo'lmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadiki, yasiru va la tu'siru, bashiru va la tunasiru. Mana shu hadisni shiyo solishimiz kerak ukalar. Ali bir Makka mushabbi qattiq ketgan ukalar eshitdilar bu hadisni. Bu sahih hadis. Buxoriy va Muslimda keltirilgan. Yasiru va la tu'siru. Bu dinni oson qilib beringlar. Qiyinlashtirib olmanglar. Qoram, qoram, qoram mumkin emas. Qotib tashlamanglar deyapti ipini. Yengil qilib beringlar. Og'irlashtirib olmanglar. Din bilan xursand qilinglar. Cho'chitib olmanglar, qochib olmanglar. Koinotda o'zi Alloh taolaga yaratgan sunnatga qarasa, hamma yoq sekin-sekin bo'ladi. Uy ham sekin-sekin quriladi. Daraxt eksiz ko'chada ham sekin-sekin bo'ladi. Hamma yoq sekin-sekin bo'ladi-yu, islomga kirib kelishlikda birdaniga qattiqlik qilib oladigan bo'lsak, sindirib qo'yamiz o'zini. Chunki Rasululloh aytadi, "Inna hada din matin fa'ul fihi birrif." Bu ham sahih hadis. Bu din dedi. Og'ir, mustahkam din. Fa'ul fihi birrif. Yumshoqlik bilan, sekin-sekin bilan kiringlar bu dinga. Sababi dedi, innal mumbatta ma arzon qata va la zohna mabqa. Shiddat qilayotganlarga bu. Eshitib qo'ylar shu hadis bor. Zero otdi dedi payg'ambarimiz. Tinimsiz manzilga tezroq yetadi deb choptirayotgan odam na manzilga yetib boradi, na ottirib qoladi. Tushuntira olyapsanmi? Choptirayotgan otni dam bermasdan uni tabiati bor, maxluq, zaif, ojiz banda u otam. Dam olish kerak u. Sekin-sekin bo'lish kerak, tabiatiga qarash kerak. Lekin qattiqlik qilayotganlar uzoqqa bormasdan sinib ketishligi aniq. Chunki bu din insonni tabiatida birdan yiqila olmaydi. Sekin-sekinlik bilan bo'ladi. Endi umid dedik. Mana banda Allohning rahmatidan umid bitta qanoti bo'ladi. Allohning azobidan qo'rquv ikkinchi qanoti bo'ladi. Mana shu ikkita qanot bo'lganda endi qushdek kiz uchgandek muammo banda so'r yuradi. Faqat jannat haqida gapiraversangiz yana bir holatga tushib ketadi. Do'zax haqida gapiraversangiz yana bitta holatga tushib ketadi. Ikkita narsa. Rahmatdan umid, azobidan qo'rquv. Endi qarab turinglar, o'zi umid qachon qilish kerak? Huzoy ibn Niyoz aytadi, inson amal qilishlikka qodir bo'lganda amal qilish kerak. Endi qarib, kasal bo'lib, ojiz bo'lib qolganda endi umid qilish kerak. Tushunarlimi? Qo'lida amali turib, imkoniyati turib, qilmasdan Allohning rahmatidan umid qilishiga to'g'ri emas. Qodir bo'lganda ibodat qilish kerak. Qur'on o'qish kerak, nafsini tiyish kerak. Endi ojiz bo'lib qolganda sadaqa berishlikdan yoki masjidga borish shunda umid qilinadi. Quyida Ibn Abi Rawotdan rivoyat qilingan otasidan ba'zi ahli kitoblarda shunday so'z bor ekan. Alloh azza va jalla aytar ekan: "Ey olamlar, ey bandalar, men Allohman. Podshohlarning podshohiman." Bu oyat emas, hadis emas, hikmatli so'z. Podshohlarning podshohiman. Podshohlarning qalblari meni qo'limda. Qaysi bir qavmni, qaysi bir xalqni yomon ko'rsam, podshohining qalbini o'zini xalqiga beshafqat, berahim qilib qo'yaman. Qaysi bir qavmni yaxshi ko'rsam, podshohining qalbiga mehribon qilib qo'yaman. Podshohlarni la'natlab o'zlarini mashg'ul qilmanglar, menga istig'for aytinglar, men shafqat qilaman, podshohlar shafqat qiladi. Tushunarlimi? O'zimizga yarasha ob-havo, o'zimizga yarasha yer qimirlashi, qimirlamasligi, o'zimizga yarasha baraka va hokazolar hammasi o'zimizga yarasha bo'ladi. Imom Termiziy va Ahmad keltirgan hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Law ya'lamul mu'minu ma 'inda Alloh min al-uquba, ma tamya fi min jannati ahad, fi jannati ahad." Bir mu'min banda Allohning huzurida qanaqa azoblar borligini bilsa va o'zini gunoh haqida fikr qilsa, jannatdan chiqib ketmaydi. Mana aytayapmiz, hech kim jannatga amal etmaydi deyapti. Endi kofir deydi payg'ambarimiz. Allohning rahmati qanchalik kengligini tasavvur qila olganida jannatdan u ham yuzlanmagan bo'ladi. Yana shu bir tobiinlardan ba'zilar so'zlar keltirilyapti. Tobiinlardan bir kishi vafot qilganda ikkinchi bir tobiin tushida ko'ryapti-da, Ahmad ibn Sahl deyapti. Yahyo ibn Aksamni tushunda ko'rdim deydi vafot qilgandan keyin. Bu ajoyib narsa ekan, eshitib qo'yamiz. Ey Yahyo, tushida gaplashyapti endi shu odam bilan. Bu oyat hadis emas, bu hujjat emas, bu ibratlanadigan so'z. Ey Yahyo, vafot qildingiz, Parvardigoringiz oldiga bordingiz, qanaqa muomala qildingiz desa tushida aytyapti. Aytyaptiki, "Ey yomon chol" dedi Alloh. "Falon falon falon gunohlarni qilgansan" deb so'raganida men aytdim, "Parvardigor, sen haqingda bunaqa gumondamas edim. Sen haqingda bunaqa so'z eshitmagan edim." Alloh so'radi, "Nimani eshitding?" "Parvardigor,
İslam'da sakal akarken, İslam'da sakalı edilgen, bir edilgen karın adamda azabla gene hayal kılaman degen yine işgelerden peygamberinden. Yani Allah ne geldi ki, peygamberin doğru etti. Ne İslam'da sakal akarken için azablamayman, kim cennet gelirdi. Hadis Kudüs'ü de geldi. Ana ayında zanni abdi. Neyin dedi Allah Teala? Benden gümanı da bulamam. Neyini kendi de gümanı da şunluyu bulamam. Keçirir de ümit kısa. Keçiremen, keçirmeyi de ümit kısa. Ümit kımasa, keçirici de ümit kımasa, keçirmeyi ben. Kal Aleyhisselatü Vesselam, Cani Cibril Aleyhisselam ve kala, inna Allah yastahi en yuazzibe ahadan men kadişabbe fil İslam. Cibril Aleyhisselam kelim, mecahsiz de peygamberimiz. İslam'da karigen kişini azap kigen Allah Azze ve Celle hayal kıladı. Endi İslam'da sakal akarken o sakalın Allah Teala'dan günah kigen hayal kısındı. Hadislere geledi. 40 yıl İslam'da bu sıra Cuan Meri'den, Tosat'tan kelamıyken ölümden azap kıladı Allah. 50 yıl yaşasa kitap kitabını yengil kıladı. 60 yıl, 70 yıl hakeza. Taştan geçirgen bu sıra İslam'da kişi. Allah bu bandasını azap kigen hayal kıladı yamazında hadisler var. Endi o sakalların hayal kısın Allah Teala'dan günah kigen. Oqsoqollarim, farzandlarini haqida Allohdan hayo qilsin. Namozga chaqirsin, qiziga ro'mol o'rasin, o'g'lini ibodatga chaqirsin. Tof kelsang nima yeb o'tirmasdan qadam tof kelding. Halolmi harommi deb so'rasin. Chunki Alloh sizni azoblamasligini xohlaydigan bo'lsangiz, siz ham Allohdan hayo qiling. Xuddi shuningdek, yoshlar ham hayo qilsin. Zero o'lim degan chalg'i hech kim ayab o'tirmaydi. Dehqonchilikda o'radigan, yig'ishlarga payt deganda egasidan so'ramasdan o'rin o'radi. Chunki agar qop ketadigan bo'lsa, chirib ketadi. Bu shunga o'xshaganda qaysi bir kishini dehqonchi umri degan dehqonchilikda pishib qolgan bo'lsa, u chalg'i so'ramasdan kelib ketib ketadi. Shungacha hayo qilgan bo'lsa, Alloh taolo azoblashidan hayo qiladi. Shuningdek, yoshlar ham Alloh taolodan hayo qilsinki, agar mana 7 xil odamda Alloh azza va jalla qiyomat kunida o'zini taxtini soyasida soyalantirishini va'da qilgan. Sizlardan bittasi shabun nashafi ibodati robbihi. Alloh taoloning ibodatida ulg'aygan o'spirin yigit deyiladi. Allohning rahmatidan faqat shayton noumid bo'ladi. Alloh taolo haqida yaxshi iymonda bo'lishimiz kerak. Alloh taolo gunohlarimizni kechirsin, o'zini rahmatiga dohil qilsin. Zero siz bilan biz har qancha amal qilmaylik, jannatga kirishga bo'lmaganimiz kifoya qilmaydi. Alloh azza va jalla Qur'onni marhamat qildi. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. بس هذا كثر جدا كثر جناح لازم نزيل فيه كلا ما إذا سيئات لله اللي كشر من ده. لما كشر جنب نتكلم والله تعالى يتولى كفلنا. الله سبحانه وتعالى وزين رحمة الله داري سمعان بندلا رخيان بسم.